Agarda sen bu yozuvni eshitayotgan bo'lsang, 2019-yilda qolishing kerak edi. Bu qayta tiklangan audio yozuv, xabarni oxirigacha eshitishni maslahat beraman. Sen hozir 2025-yilda yashayapman deb o'ylaysan. Sen shunchaki bandligim uchun vaqt tez o'tyapti deb o'ylashing mumkin, lekin 2019-yildan beri dunyo oldinga siljimigan. Sen bu vaqtga majburan olib kelingansan. Bunga ishonmasliging mumkin, ammo bir o'ylab ko'r. O'zgarishlarni sezdingmi? Ilovalar tomi o'zgaryapti. Aktyorlar g'alati rol ijro etmoqda. Musiqalar g'ayriodiyligidan ulardan ma'no izlab topib bo'lmaydi. Sen 2019-yilni hamma narsa normal bo'lgan yil sifatida eslashing mumkin va to'g'ri eslaysan. Sen o'sha yerga tegishli eding. Vaqt ichida so'nggi to'g'ri joying o'sha edi. Sababi sen bu versiyaga mos kelmaysan. Bu singan yil deb ataladi. Ekran vaqtini tekshir, juda uzoq uyg'oqsan. Bu charchoq emas, bu yemirilish. Qachondir hamma narsa qanchalik g'alati bo'lib ketganini faqat senga sezilayotgandek tuyulganmi? Bir esla, yoshliging rang-barang edi. Osmon esa yorqin, hozir esa atrofingdagi hamma narsa soxtaga o'xshaydi. Bir xil reklamalar qayta-qayta chiqishi yoki vaqtning tez o'tishi bu paranoya emas. Sen siljiyapsan. 2020-yilda vaqt va zamon yo'llari buzilgan. Ko'pchilik o'z vaqtiga qaytarilgan. Sen esa yo'q, shunchaki arxivlanding. Har kecha uxlaganingda onging 2019-yilga qaytishga harakat qiladi. Shu bois tushlaringni avval ko'rgandek bo'lasan. Shu sababli uyg'onish og'riqli, kimdir seni sudrayotgandek bo'ladi. Agar hali ham 2019-yil deb yozilgan kalendarga duch kelsang, unga ergash, lekin ehtiyot bo'l. Ba'zi eshiklar tuzoq sifatida o'rnatilgan, ba'zi soatlar orqaga qarab yuradi. Buning sababi bor. Va agar kimdir 2025-yil eng yaxshi yil deb aytsa, qoch. Chunki ular kimligingni eslaydi va senga ulardan kerak bo'lgan yagona narsa bu seni vaqting.